assalomu alaykum hurmatli obunachilar sizlar bilan yana yuz ko'rishib turganimdan juda ham xursandman bugungi darsimizda de, anchadan beri plan qilib yuribman excelni noldan oxirigacha o'rgatadigan bitta video dars olishni plan qilib yuribman bugun shuni shu şu videoda olishga qaror qildim va nihoyat sizlar ham ushbu dars davomida excelda noldan oxirigacha o'rganishinglar mumkin videoni oxirigacha ko'rib keyin bir narsa tavsiya qilinadi bu narsalar yaxshiroq esinglarda qolishi uchun boshida video ko'rishni boshlashdan oldin bitta kompyuter olib exceli e bor kompyuterni olib excelni ochib olgan holatda men bilan bir men bilan birgalikda shu ishlarni qayta qiling o'zingiz qilib ko'rsangiz esingizda qoladi ko'rish kino ko'rish ko'rsangiz bu videoda esingizdan chiqib ketadi mana bitta qilgan ishimni men qilganimni ko'rasiz o'ziz excelda ko'ring pauzaga qo'ying videoda qiling ikki minut ko'rgan narsangizni keyin yana ko'ring yana uh, exelda davom etkazing ishni işte. shu tariqa uh, bir soat atrofida bo'ladimi video yoki ya yarim soatmi uh, ancha narsa o'rganasiz excelda oxirigacha bilib olasizlar degan umiddaman ho'p ishni nimadan boshlaymiz birinchi excel faylini ochib olishim kerak bu uchun mana rabochiy stolga mishkani uh, создatь mishkani o'ng tomonini bosib sozdatь bo'limidan list microsoft exeldan exelni faylini ochaman mana list microsoft excel hop endi nom qo'yish kerak mana exel noldan oxirigacha degan fayl ochdimda ichiga kiraman mana excel ko'rib turibsizlar interfeys unaqa qo'rqinchli emas sodda qabul qilinglar bitta darsda o'rganasiz exel hop endi qarang nima bor excelda ishlaydigan qism tepada lentasi bor mana har bitta bo'limlar bölümler bor bo'limlarda ha, har xil buyruqlar endi bizga asosan mana bu ishchi oynasi ko'ryapsiz katek katek ko'rinishda bo'ladi excel -le. A, bunda exzelda nimalar bor mana pastda birinchi o'rgatadigan narsa mana plyus minus masshtab oynasi bor bu kattalashtirib kichiklashtirib ishlash uchun mana sizlarga yaxshiroq ko'rinishi uchun mana kattaroq holatga keltirib olishi mumkin yoki uzoqlashtirib mana ko'ryapsizmi aynan lupa qilgan ishni qilib beradi lekin pechat qilish jarayonida qog'ozga katta ko'rinishda chiqmaydi bu narsalar <coughs> endi birinchi ma'lumot kiritishdan boshlash kerak ishni işte. ma'lumot kiritishdan boshlaymiz lekin qarang excelda nimalar bor ustunlar bor mana a ustun b ustun s ustun d ustun ustunlar e'tibor beringlar lotin alfavitia katta harflarda belgilanadi keyin qatorlar bor birinchi qator ikkinchi qator uchinchi qator to'rtinchi qator beshinchi qator yoki endi excelda yana nimalar bor yacheykalar ya'ni kateglar bor bu masalan mana b ikkikate ustun bilan qatorga qaraysiz shu kateg yacheyka bo'ladi ya'ni yacheyka deyiladi o'zi kateg deb qabul qilishingiz mumkin osonroq masalan bu g besh kattegi bu s sakkiz kateg mana e'tibor bersangiz mana butagida ham qanaqa mana nomi chiqib turadi e uch a bir s bir ko'ryapsizmi lekin men siz bunga qaramasdan turib mhan mana ustoa qatoriga qarab turib yacheykani nomini bilib olishingiz mumkin h ha bu narsani nimaga o'rgatyapman bu yacheykalarda hozir formula yozish jarayonida ishlatamiz ho'p endi ma'lumot kiritishni boshlaymiz mana qaranglar birinchi masalan o'qituvchilarni maktab o'qituvchilarini oyligini daromadini ifodalaydigan jadval yaratamiz op familiya ism keyin sizlarga bir yo'li a ya'ni gоrahiy klavishlarni ham o'rgatib ketayik tez ishlash uchun excelda mana bu yяcheykadan ustunni alishtirish uchun mana s birdan d birga o'tish uchun mishka bilan bosib o'tmayman tabni bossam o'taveradi mana tabda o'ng tarafga qarab yurib ketadi yacheyka kuror interni bossangiz pastga tushib ketadi tab inter pastga inter o'ng tarafga tabda yurasiz tepadan pastga to'ldirmoqchi bo'lsangiz inter bilan tushi tusib to'ldirib ketaverasiz o'ng tarafga qarab to'ldirayotgan bo'lsangiz tapda bir necha marta bosgan holda to'ldirib ketaverasiz ho'p familiya ism yana nima ma'lumotlar bersak bo'ladi mansabi shtati shtat mansab mansabimas egalik qo'shimchasi qilaylik mansab shtat oylik daromad endi <imle> qarang nima uchun oylikda alohida daromadda alohida qildim bu oylik mansabidan nechinchi toifa o'qituvchilar bo'lsa birinchi toifa oliy toifa ikkinchi toifa degan narsalar bor maktabda shu toifasiga qarab turib oylik chiqadi daromadda bo'lsa u nechchi shtat birligida ishlayotganiga qarab turib oyligi yoki ko'payadi yoki kamayadi shuni hisoblaymiz hop mana bu gga <coughs> ham masalan murakkab formula yozamiz qo'lga uh, tegadigan summa ya'ni nalog to'lagandan keyin qoladigan pulni yozib qo'yamiz mana shu holatda ishlaylik uh, keyin masalan familiya to'ldiryapman uh, g'u g'ulomqodirova shahnoza mana mana shu holatda qaranglar e'tibor bergan bo'lsanglar uh, nol nolga -nol etyapmiz bosh elementar narsalar ma'lumot keriish tushuntirib o'taman birinchi bunaqa holatda mana bu ism familiya sig'may qolsa yяcheykaga mana bu tepadagi a bni orasiga olib borasiz mana e'tibor bering kursor o'zgaradi mana bundoq ikki tarafga strelka chiqadi shu holatda ikki marta bosyuborasiz o'zi keragicha kengayib oladi ko'pchilik foydalanuvchilar mana bundoq mishka bilan mana bunaqa olib yuradi bunda mana bunaqa ortiqcha qism qilib olishingiz mumkin yoki tortgan holatingizda ham sig'may qolishi mumkin ortiqcha e, qismni joyida anaqa mana bunaqa nima deydi uvol qilmaslik uchun e, ikki marta bosing bo'ldi o'zi keragini oladi ho'p mansabi oliy toifa oliy toifali taifə, o'qituvchi shtatibir biru yigirma besh stavka ishlasin oliy toifali o'qituvchini oyligi masalan e, qancha <coughs> beramiz ikki yarim million beramiz taxminiy oyliklar aynan nima deydi nimadir aynan fikr bildirmanglar bu narsa haqida nima deydi bunaqa bunaqa emasu deb taxminan bildirib ketyapman sizlarga maqsad o'rgatish keyin mana bunda katta summalarni kiritayotgan vaqtinglarda hech qachon vergul nuqta qilib mana har uchtadan keyin sonni ajratib chiqmang masalan ikki vergul besh yuz vergul yana uchta nol qilib exel aniq ma'lumotlar bilan ishlaydi ikki yarim millionmi bir milliardmi shundoq yozasiz oddiy sonni o'zini ortiqcha narsa ishlatmaysiz vergul bilan bo'lmaysiz jimjimador qilib nimadirlar bezatib chiqmaysiz bu narsa faqat sizga xalaqit beradi xatolik keltirib chiqaradi aliyeva nazokat bu birinchi toifa bo'lsin mana e'tibor bering yana sig'maydigan holat yuz berdi s ga sig'masdan d 3 ga o'tgandek ko'rinish hosil qilgan shu holatda s di orasiga mishкani olib borasiz ikki marta bosib qo'yasiz kengayib oladi Xo'p, bu bir stavka ishlasin birinchi toifa oyligi 2 million 200 ming bo'lsin Xo'p. o'ktamov jamshid bu ikkinchi toifali o'qituvchi ikkinchi toifa bu jamshidga yarim stavka beramiz endi bir narsa mana bu kasrlar bilan ishlaganingizlarda, masalan butun emas, qism sonlar bo'ladi-ku, 1.5, 0.5, ya'ni yarim degani yoki 1.10, 1.12 qilib yozayotgan vaqtingizda vergul bilan ajrating birdan keyingi sonlar masalan yarim quvonch bo'lsa nol besh nol nuqta besh emas nol vergul besh qiling shunda to'g'ri qabul qiladi nuqta bilan kiritsangiz sana yoki boshqa narsa bo'lib qolishi mumkin to'g'ri ishlamaydi ho bir ikkinchi toifani oyligini masalan ikki million qilib beramiz ikki million qilib bersak ho'p yana nodirov akbar Uh, ikkinchi toifa bo'lsin bu ham keyin bitta narsa bor excelda oson ishlash uchun mana bu yacheykani siz qaytadan uh, yozib chiqishingiz shart emas ikkinchi toifani yana uh, oddiy control c control v qilib ham ma'lumot ko'chirsangiz bo'ladi bunda ham wordaqa boshqa dasturlardaqa lekin bundan ham oson narsa bor exelda sizlarga o'rgataman qaranglar ikkinchi toifa pastda ham takrorlanishi kerak bo'lsa mana yacheykani bosasiz mana tagi man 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 bu tagida o'ng tarafda mana bu qora nuqta chiqadi shu joyga mishkani olib borsangiz mana bunaqa plusga aylanadi mana bundoq shu joydan ushlab turib pastga tortib qo'yasiz mana ikkinchi toifa tushadi aynan hop bu yigirma besh stavka ishlasin ikkinchi toifa ikki million oylik bo'lgani uchun buni ham tortib qo'yaman m bu ikki million oylik ikkinchi toifa o'qituvchilarni oyligi hali bu yarim stavka bir stavka ishlagani uchun qo'liga tegadigan pulni hisoblamayapmiz endi daromadda hisoblaymiz hisoblaymizu sodda formula orqali bu narsa просто mana bu mansabni oyliklarni yozib chiqyapmiz ho'p menimcha bo'ladi ho bu yog'larga o'tsak bo'ladi excelda ma'lumotlar kiritish shu taqlid amalga oshiriladi agar nimadir qolib ketgan bo'lsa savol kommentga qoldiringlar albatta javob berib tushuntirib o'taman u narsani endi sodda formula ya'ni sodda hisoblashlarni amalga oshirish uchun excelda qarang formula yozish uchun ham hem, hisoblash uchun ham hamma narsa uchun teng qo'yiladi birinchi teng qo'yasiz kat ya'ni g'ulon qodirova shahnozani shtatidan <coughs> kelib chiqqan holda oyligi bilan qo'shib daromadi qanchaligini hisoblaydigan formula yozishimiz kerak bu uchun hisoblash bo'lgani uchun f a teng qo'yasiz d ikkiga mishka bilan bosasiz mana d ikki yacheykaga bosaman mana buni oladi bir yuz yigirma beshni teng d ikki endi ko'paytiruv qilaman ko'paytiruv endi sizni klaviaturangizdagi yulduzcha звездочка ko'paytiruv amalini bajaradi drop ya'ni slash belgisi bo'luvni amalga oshiradi bu narsani unutmanglar <laughs> endi a ikkini ustiga bosaman teng d ikki ko'paygan a ikki hisoblash shunaqa yozilishi kerak excelda t bosansiz mana hisoblab chiqarib beradi g'ulonqodirova shahnoza bir yigirma besh ya'ni ortiqcha ishlagani uchun o'zi oyligi ikki yarim million bo'lsa ham uch million bir yuz yigirma besh ming oylik olar ekan chunki yigirma besh nol yigirma besh stavka ortiqcha ish qiladi ortiqcha dars o'tadi endi qarang mana mana bu tepada mana bu to'rtburchakni ichida formulani ko'rsatib turadi mana teng d ikki ko'paygan e ikki bu yoqda sonni hisoblab ko'rsatsa ham mana bu yerda formulasini ko'rib bo'ladi qolganlarini ha, ham masalan mana teng d 3 ko'paygan e 3 inter qilib yozib chiqsangiz bo'ladi hisoblaveradi lekin Excel'da boyaga oson yo'li mana bu qora tochka bilan mana bundoq tortsanglar aynan bu yoqqa ham o'zi formulalarni avtomatik ravishda yozib beradi bu mana qarang d 3 E3 ko'paygan bu joyda d 4 E4 ko'paygan bu yerda d 5 E5 ko'paygan ya'ni siz pastga bittadan qator sonini o'stirgan holatda formula yozib ketishingiz kerakligini tushunyapti shunga qarab sizga to'g'ri qaror qabul qilib berdi mana e'tibor bering ikki million oylik bo'lsa ham akbar ikkinchi toifa bo'lgani uchun to'rtdan bir ishni qilgani uchun nol yigirma besh bo'lgani uchun besh yuz ming oylik olarkan bu endi sodda hisoblash quyidagicha amalga oshiriladi shunaqa ya'ni endi murakkab hisoblashni amalga oshiramiz murakkab hisoblashda bu daromadlarni soliqdan to'lagan holatdan keyingi qo'liga tegadigan summasini hisoblab chiqarib beramiz ya'ni davlat ishchilari aynan o'qituvchilar ham daromad solig'i to'laydi eng halol kasb egalari bo'lsa ham to'g'risi ochig'i qaysidir ma'noda men o'zim uchun kulgili ham tuyuladi chunki eng halol ish shulariki bo'lsa kerak chunki e'tibor beryapsizlar oyliklar ikki million ikki yarim million juda bir ketkizgan asabiga boshqa narsasiga arzirli ham ko'pchilik savob uchun ishlaydi deb o'ylayman lekin shu holatda ham ularni daromad solig'i to'lashi qanaqadir ma'noda kulgili tuyuladi menga endi sizni fikringiz bo'lsa shu bo'yicha kommenta yozib keting bu bo'yicha fikrlashamiz fikr almashamiz siz bilan endi qarang mana murakkab formula murakkab hisoblash uchun gchekkaga bosaman mishkani teng qo'yaman hisoblash amalga oshadi chunki endi mana bu daromadi o'qituvchini a bu yozilishi qo'liga tegishi emas bundan nalog to'lash kerak mana fikkga ustiga bosaman teng qo'ygandan keyin fika man bu daromadga ayriyman qavs ochaman qavslar shift 9 va shift nollar ochiladi shift 9 ochiladi shift 0 yopiladi, ya'ni. endi f ikkini ustiga bosasiz yana f 2 ya'ni f 2 ga yani ayrilgan qavs ichida f 2 bo'lingan 100 ko'paygan o'n ikki qavsni yopaman ya'ni 12% daromad solig'i o'lardi adashmasam bir foizga yo o'n bir yo o'n ikki menimcha o'n ikki edi mana qarang qavs ichida f ikkini yuzga bo'lyapman ya'ni daromadni bir foizi kelib chiqadi bundan qavzchi birinchi hisoblanadiyu daromadni yuzga bo'lsam bir foizi bir foiz o'n ikkiga ko'paytirsam bu qavs ichida o'n ikki foizi ya'ni daromad solig'i kelib chiqyapti o'n ikki foiz daromaddan daromad solig'ini ayrib yuborsam qo'liga tegadigan summasi qoladi o'qituvchii ya'ni 3 million 125 mingdan daromad solig'i to'lasa qancha pul qolishi formulaga ya, yaxshilab e'tibor bering f fikga ayrilgan f fikga bo'lingan yuz ko'paygan o'n ikki interni bosaman mana hisoblab beradi uch million bir yuz yigirma besh mingdan g'ulon qodirova shahnoza nima deydi daromad to'lasa ikki million yetti yuz ellik ming puliga tegarekan qo'liga tegar ekan ho'p bunda ham bittala bu for murakkab forma qayta qayta yozib chiqmasdan mana bunday qora tochkasi bilan hammasini tortib qo'yaman mana hammasinii kelib chiqadi nazokat bir million to'qqiz yuz o'ttiz olti ming qo'lga olyapti jamshid sakkiz yuz sakson ming akbar besh yuz mingdan oltmish ming nalog to'lab to'rt yuz qirq ming qo'liga olyapti shu taqlid siz ham sodda yoki murakkab hisoblash amallarini excelda bajarishingiz mumkin keyin excelda bir narsani inobatga olinglar hozirgi hisoblash formulalarini yozganimizda bular sonni songa ko'paytirib bo'lib yoki sonni songa hisoblamayapti ya'ni yacheykani yacheykaga hisoblayapti buni qanday tushuntirish mumkin masalan mana bu e ikkidagi oylik shahnoza mana oliy toifani oyligi oshsa bu yoqdagi daromad summalari ham avtomatik ravishda o'zgarib ketadi ya'ni mana ikki million besh yuz ming ikki million yetti yuz mingga ko'tarilsa oyligi qarang uni daromadi uch milion bir yuz igirma beh mingiki miion eti yuzellik mingqo'ga tegagan sumasi bor ediyu ma ikkimillionikk yuz ming oylik olsa qarang mana uch million uch yuz yetmish besh minga oshdi daromad qo'lga tegadigan summasi ham ikki million to'qiz yuz yetmish mingga oshdi bu yog'da mana nazokatni oyligiham ikki million uch yuz ellik mingga o'zgarsa buyoda daromadi qo'lga tegadigan summalari ham o'z o'zidan ortib ketadi shu taqlid ya'ni bitta yacheykadagi ma'lumotni o'zgarishi qolgan undan keyin hisoblanadigan u yacheykani yordamida yozilgan formulalarni ham o'zgarishiga sabab bo'ladi shuni unutmang bu excelna katta bir yutuqlaridan biri aynan buxgalterlar ishlatadigan işte qismlardan biri eng foydali qismlardan biri hisoblanadi endi keyingi qismga o'tamiz keyingi o'rgatadigan narsam sizlarga smart jadval ya'ni buni smart aqlli jadval holatiga o'tkazgan holatda juda ko'p imkoniyatlardan foydalansak bo'ladi oson holatda ya'ni bu uchun mana kattakni belgilab olaman ma'lumotlar kattagini a birdan boshlab g beshgacha nima uchun bunaqa ma'lumot kiritilgan katalarni belgilab oldim kursorga oldim mishka bilan shundoq e'tibor bering bo'sh qism olingani yo'q yoki qaysidir yozuvli qism qolib ketgani yo'q sizda ham shunaqa bo'lishi kerak agar shu holatdan adashsangiz qaysidir yozuv qolib ketsa tashqarida yoki bo'sh joyda olib olsangiz sizda xatolik kelib chiqadi endi kurslarga olganingizdan keyin mana главный bo'limida форматировать как таблица shuni bosasiz mana har xil rangli таблицаlar chiqadi siz tanlab olishinglar kerak masalan bu tablitsa mana man, bu formulaga tegimaysiz tegsangiz buziladi aqli jazalga o'tmaydi o'tadi qanaqadir buzuq holatda o'tadi okey o'zgartirmasin o'zgartirmasdan okey bosaman mana aqlli jadvalga o'tdi aqlli jadvalni mana konstruktori paydo bo'ldi konstruktorda aqlli jadvalni настроить qilsangiz bo'ladi masalan ranglarni keyin o'zgartirish yoki boshqa funksiyalari bor hozir konstruktorga yana qaytamiz avval sodda funksiyalar bilan tanishtirib chiqay nima uchun smartga o'tkazdiku smart, smart jadval bizga nimalar beradi ya'ni birinchi o'rinda qaranglar jadvalda mana bunaqa сортировк tugmalari paydo bo'ldi bu сорtirovka tugmalari nima uchun kerak masalan e'tibor bering bu uh, toshkent shahri yunusobod tumani o'qituvchilar jadvali bo'lsin uh, ya'ni yunusobod tumanida maktab juda ko'p uh, bu yerda bir o'ttiz mingta qirq mingta o'qituvchi bo'lishi mumkin o'ttiz uh, mingta qirq ming qator ma'lumot degani bo'ladi lekin sizda qarang bir stavka bir yigirma besh yarim stavka ishlaydigan o'qituvchilar bor shu holatda sizga faqat bir stavka o'qituvchilar kerak bo'lsa mana bu shtatda turgan joyda mana bu сортировка tugmasini bosasiz mana e'tibor bering faqat bir stavkada birda turgan pitichka qoladi qolganlarini o'chirib chiqaman birda pitichka qoldi okey mana e'tibor bering sizga faqat bir stavka o'qituvchilaringiz ko'rinishda işte boshlaydi qolganlari ko'rinmay turadi vaqtinchalik sizga keyin bir bristavkalar bilan ishlab bo'lganingizdan keyin mana bu сartirвка tugmasini bosasiz mana qolganlarga bitishgan qaytarasiz okay, mana qolganlari qaytadi ya'ni ma'lum bir qismda uh, skrit qilib turish mumkin сартировка tugmasi orqali bu birinchi funksiyasi smartda bu сартировка o'zi alohida сартировка tugmasi funksiyasi bor excelda uni smart qilmasdan tepadan boshqatdan bir ishlar bilan qilib chiqishingiz mumkin edi bu smartni o'zida bor narsa yana bitta narsa yangi o'qituvchi keldi masalan hop azimov azimov alisher degan yangi o'qituvchi keldi maktabga endi bu birinchi toifali bo'lsin bir stavka oliy toifali bo'lsin bir stavka endi oliy toifani oyligi ikki million yetti yuz ming bo'lgan bizda ko'tarilgandi mana buyrga olasiz endi e'tibor bering jadvalga o'zi qo'shib ketdi smart jadval mana o'zi qo'shib ketdi keyin buni oyligi bilan shtatini yozganimdan keyin bu yoqqa o'zi hisoblab beradi daromadni qo'lga tegadigan summasi formula bu yoqqa yozganim ham yo'q yoki tepadan tortib tushirganim ham yo'q o'zi smart shularni o'zi avtomatik ravishda amalga oshiradi bu ikkinchi funksiyasi Uh, keyin yana nimalar bor smartda uh, siz mana bu smart jadvalingizni ichiga bosib turgan holatda qaysidir bir yacheykasiga konstruktorga uh, kirsanglar konstruktorga uh, kirib turib konstruktorda uh, mana строгой итоговg пытичка qo'yinglar строгй итогов пытичка qo'ysanglar mana итог oynasi ochiladi pastda итог mana umumiy qo'lga tegadigan summa sakkiz million yetti yuz o'ttiz to'rt ming pul ekan buni siz o'zgartirishingiz mumkin mana mana bu итогa qo'yasiz ya'ni umumiy итог chiqqan umumiy summag pulni qoyib kursorni qo'yib turib qo'ysangiz mana bu knopka ochiladi bu knopkani bossangiz mana siz istalgan formulani mana shu yerga tanlab qo'yishingiz mumkin bu formulalar yozib chiqiladi odatda siz formulani shunday yozmasdan smart o'zdan ishlatib ketishingiz mumkin masalan количество soni beshta o'qituvchi bor pmasalan uh, besh yuz qatorda bilmaysizku aynan nechta o'qituvchi ishtirok etgan yani. shunda koличествоga qo'shsangiz soni sredniy o'rtacha oylik bir million yetti yuz qirq olti ming sakkiz yuz so'm ekan o'rtachasini hisoblab berdi ya'ni hammasini hamma summani qo'shib turib soniga bo'libord ho'p maksimum eng katta oylik ikki million to'qqiz yuz yetmish ming ho'p minimum eng kichigi to'rt yuz qirq ming yoki summa yig'indisi yoki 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 yana sizga boshqa formula kerak bo'lsa mana drugoy funksиyяaga kirasiz mana mana bu yerdan xohlasangiz formula формула математический baza база данных текстовый логичный информационный инженерный xohlaganingizga mana xohlagan formulalarni ishlatib ketishingiz mumkin ho'p endi qolgan mana konstruktorni ichida boshqa mana bu qo'yiladigan joylarga ham bosib ko'rsanglar mana knopka filtrni olib tashlsnglar bo'lareka yoki mana birinchi stol birinchi stolda жиrniy qilib qo'yish oxirgi ustunni жирный qilish yoki mana bu oraliqlarni ko'rinadigan holatga keltirish kabi ishlarni amalga oshirishingiz mumkin smart jadval menimcha hammaga tushunarli agar yana nimalardir o'rganmoqchi bo'lsangiz chuqurlashmoqchi bo'lsangiz savol bersangiz bularni ham o'rgataman endi keyingisiga o'tsak bo'lsa kerak menimcha endi sizlarga примечение yozishni o'rgatishim kerak примечение yozish sabab izoh yozib ketish ya'ni sabab emas izoh desak to'g'riroq keladi juda e, oson o'rganish oson o'rganasizlar e, lekin foydali juda ham yaxshilab e'tibor bilan o'tiringlar примечение yozishni o'rgataman izoh yozamiz ya'ni o'zi qarang hamma bir stavka ishlashi kerak o'zi aslida qonunan ya'ni bir stavka bitta odamni ishi degani lekin mana bu e'tibor beringlar <laughs> kimlardir <laughs> kamroq kimlardir <laughs> ko'proq ishlaydi shu holatda siz izoh yozib <laughs> qo'yishingiz mumkin nima uchun ko'p nima uchun kam ishlashini bilib turish uchun masalan esingizdan chiqib qolganda qarab bilib olishingiz uchun masalan bu nima uchun biru yigirma besh mana mishkani o'ng tomonini bosaman вставить примечения ставить примечениеni bosaman man degan yozuv chiqadi buni o'chirib tashlaymanda yozaman ho'p o'qituvchi yetishmaganligi uchun yetishmaganligi uchun ya'ni o'qituvchi yetishganda agar bir stavka ishlab boshqa o'qituvchi ham ishlagan bo'ladi o'qituvchi yo'qligi uchun bu ko'proq dars o'tyapti примечение yozib bo'lganingizdan keyin mana yozib bo'ldigiz boshqa ячейкаni shunchaki bir marta bosibyuborasiz мешка bilan agar sizda mana bunaqa примечение yo'qolmay qolsa o'zi yo'qolib ketadi ko'pchilikda agar sizda mana mendaqa yo'qolmay qolsa mana bu ячeyкаga mishkani o'ng tomonini bosib mana скрыть примечения bosib qo'yishingiz kerak mana примечения yo'q bo'lib qoladi mana bu qizil xoshyasi qoladi yacheykada mana nol beshga ham yozaman мишкani o'ng tomoni вставить примечение пов degan yozuv o'chiriladi bu nima uchun yarim sтавka ishlayapti dars soati kam bo'lgani uchun agar dars soati ko'p bo'lganda bu ham bir stavka ishlardi dars soati kam bo'lgani uchun shunchaki boshqa acheykani bir marta bosibyuborasiz menda har birini bir marta qilib chiqishim kerak shekilli endi ekaa скрыт скрыт примечения sizlarda buni скрыт degan narsaga hojat qolmay chiqadi menda ham shunaqa edi bilmadim nima uchundir hozir четкий ishlamayapti ставить примечение o'chiraman bu nima uchun nol yigirma hop boshqa maktabda bir stavka darsi bo'lgani uchun boshqa uh, maktabda bir stavka darsi bo'lgani uchun скрип примечения endi qarang bu примечения sizga xalaqit bermaydi bemalol ishlaverasiz. Uh, smart jadvalmi smart oddiymi qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar ishlaverasiz, ma'lumot kirgizaverasiz uh, kerak bo'lib qolsa примечения mana qizil hosha bilan ko'rinib turibdi примечения borligi shu joyga mishkani olib borasiz mana ko'rinadi mana e, mishka ketadi yo'qoladi nima uchun nol yigirma işte besh degana mишhкаni olib borasiz boshqa maktabda bir stavka darsi bo'lgani uchun bu nima uchun nol besh mishka boradi dars soati kam bo'lgani uchun bu nima uchun bir yuz yigirma besh мишка boradi o'qituvchi yetishmaganligi uchun mana shu taqdid примечения yoziladi agar siz yozilgan примечениянi olib bormoqchi bo'lsangiz mishkani o'ng tomoni shu ячейкаga mana удалить примечение bosasiz o'chib ketadi Xo'p. endi yoki o'zgartirmoqchi bo'lsangiz mishkani o'ng tomoni mana izmenit примечение uh, o'zgartirish udalit примечение o'chirib tashlash mana bunda примечения uh, doim ko'rinadigan qilib qo'yish yoki ko'rinmaydigan qilib qo'yish Xo'p, примечения shundan iborat ko'ryapsiz qiyin narsa emas lekin foydali ishlatasiz degan umiddaman uh, endi murakkablashsak ham bo'lsa kerak chunki Çünkü... excelni o'rgatishni noldan boshladik menimcha ancha narsa o'rgandinglar endi geçim, Ä, sal murakkab ishlarga o'tsak bo'ladi chunki men darsni boshida sizlarga va'da berganman excelni oxirigacha o'rganasizlar excelni oxiriga yetasizlar deb va'da berdim. Shu uchun endi murakkab narsalarni ham o'rgatishim kerak Men bu masshtabdan sal uzoqlashtiraman jadvalimni chunki endi yana ma'lumotlar kerak bo'ladi menga Ha, bitta yacheykani tanlanadigan qilishni o'rgataman sizlarga ya'ni shunaqa ma'lumotlar bo'ladi masalan jinsi desa erkak ayol boshqa variant yo'q bo'lmasin ham erkak ayolni har doim yozib chiqish eng katta ahmogarchilik bo'lsa kerak kopi pes qilib chiqish ham aslida vaqtni oladi yozib chiqishdan yani bir o'n marta yaxshi lekin vaqt oladi ko'p shu holatda siz yacheykani tanlanadigan qilib qo'ysangiz bo'ladi ya'ni mana hash birga jinsi degan yangi ustun qo'shaman mana smart o'zi qo'shib oladi ranglarigacha endi yaxshilab e, e'tibor bilan o'tiring ozgina murakkablashyapmiz endi tushunib olishlar kerak bu uchun mana tanlanadigan qilmoqchi bo'lgan kataim hash ikkiga qo'yaman i qo'yib olishim kerak Ee, bundan oldi t qilishim kerak ekan pastga ko'rinmaydigan joyga erkak ayol deb yozib olinglar sababi bu erkak ayol degan yozuvda bu источник bo'ladi ya'ni manba bu manbani mana bu yerda tala qilish uchun tanlanayotgan ma'lumotni qayerdandir olish kerak mana shu erkak ayol mana bu qaysi yacчheykada joylashgan umuman farqi yo'q ko'rinmaydigan bo'lsa yaxshi men ko'rinadigan joyga yozganim sizlarni chalg'itmoqchi emasman hmm, erkak ayol manba источник yozib olganingizdan keyin bitta yachaganchaga yozmang lekin hech qachon alohida alohida bo'lsin mana hashkiga mishkani qo'yaman данные bo'limiga o'taman данныйda проверка de, данных degan bo'lim bor кнопка bor данные bo'limida проверка данных knoпkasi bo. bor eski excellarda проверка данных deb yozilgan yozuv alohida yяcчейka bizda bo'lsa bizda ya'ni yangiroq exzerlarda mana bu yerda like, mana mana bunaqa knopka bo'ladi man птичка и manaqa запрет belgisi turibdi like, mana mishka borsa проверка данных paydo bo'ladi buni bosasiz mana проверка данных oynasi ochiladi проверка данныхda mana paраметриlar turibdi bularga o'tib ketmanglar параметрida mana тип данных любой значения turibdi shuni siz spiskga o'zgartirasiz список endi mana yani istoshnik topib ber manga deyapti istoshnikka mishkani qo'yib turib siz mana erkak ayolni mana bunday belgilab berasiz mana formulasini o'zi olib oladi dollar s dollar to'qqiz ikkita nuqta dollar s dollar o'n tushungan bo'lsangiz bu formulani o'zingiz ham yozib olishingiz mumkin albatta hazil men ham o'zim o'zim ham bir qoidlasiz tushunayotganim yo'q bu formulani lekin mana shu erkak ayolni ko'rsatib beradigan formula shu ekan o'zi qabul qilib oldi buni tushunishi shart emas. Shuna erkak ayol mana bunday belgilab bersangiz olaveradi ikki marta yubordim uzr endi bu narsani o'chirishim kerak Mana bo'sh holatda mishkani qo'yib erkak ayol shunday belgilab bersa formulani oladi OK. mana e'tibor bering mana be ya bu яheyкаni yoniga mana knopka chiqib qoldi ya'ni endi tanlanadigan bo'ldi siz buni tanlab qo'ymang man mana bossa erkak ayol degan chiqadi tanlasam tanlanadi tanlashdan oldin mana bu necha qator ma'lumotingiz bo'lsa shuni hammasiga mana bundoq tortib olishingiz kerak bu ish ya'ni hammasini bitta bitta qilib chiqmasdan mana bittada xohlasam yuzta pastga tortsam yuz qator narsam shu tanlanadigan bo'ladi endi knopkani bosaman shahnoza ayol nazokat ayol jamshid erkak akbar erkak asher erkak mana shu taqlid mana tanlaia qilsanglar bo'ladi bemalol ho'p bu endi sizda masalan kopipes qilsa ham bo'lardi erkak ayolni buncha ish qilgandan deb bir noto'g'ri fikrlar tug'ilayotgan bo'lsa bu eng sodda ko'rinishini qilib o'rgatdim sizlarga uch yil oldin chet el o'qishlaridan o'zimiz markaziy osiyo qirg'iziston qozog'iston tojikistondan yoppasiga bir yilda katta переvod bo'ldi ya'ni o'qishlarni перевод qildi oliy ta'lim muassasalarini chet eldan o'zimizga o'tkazishdi işte. shunda qabul jarayonida ishladik hujjatlarni qabul qilib oddiy operator bo'lib shu jarayonda biz o'zim ishlatgan narsani aytyapman masalan qirg'izistondan yettita universitetdan kelishdi asosan qozog'istondan oltita tojikistondan uchta bo'lib shunaqa bir xil o'qishlar lekin universitet nomlari juda uzun o'sh davlat pedagogika va iqtisodiyot bir narsa bir narsa universiteti jalolobod bir narsa bir narsa bir narsa med meditsina va travmatologiya bir narsa bir narsa instituti lekin uh, uzun nom yettita institut qayta qayta kelaveradi yo uni yo buni kiritishingiz kerak shu holatda biz ishni osonlashtirdikda isсточникka qayertadir yetti qator shu universitet nomini yozdik uzun universitet nomini yozdikda uni ularni ism familiyai nimadirlarni kirityapmizku universiteti degan joyiga shu yettita o'qishni tanlanadigan qilib qo'ydik har doim yettita uzun narsani yozib o'tirmay yoki qilib o'tirmay shundoq tanlab erkak ayol tanlagandek tanlab qo'yib ishimizni yengillatganmiz ya'ni mana bu yerda erkak ayolda o'rnida bir yetti qator narsa ham bo'lishi mumkin agar siz istoshnikka mana bu yetti qator narsa kiritib formulasiga olib bersangiz buni siz o'ziz mana o'rganib oldingiz xohlagancha murakkablashtirishingiz mumkin ho'p endi keyingi ishga o'tamiz endi sizlarga darsni oralarida bonuslar berib boraman ya'ni bonus deganim tezkor ishlash yo'llari darsni yaxshi ko'rib o'zlashtirib borayotganinglar uchun ho'p wordda asosan microsoft wordda bitta word faylida nechadir betli lekin bir dona fayl bo'ladi bilasiza bir dona fayl yangi word ochmoqchi uh, bo'lsangiz boshqa faylga aylanadi ikkinchi faylga lekin excelda qarang mana bu list degan tushuncha bor varoq degan mana bu bitta varoq mana qancha pastga tushsangiz ham mana nechidir uh, oxiri qanchadir qator qanchadir ustunli ma'lumotingiz ham bitta varoq lekin siz shu holatda mana b pastda shit bir turibdi shu joyga masalan yozaman o'qituvchini oyligi o'qituvchini oyligi daromadi deylik daromadi degan jadval bu o'qituvchilarni dey o'qituvchilarni daromadi degan jadval ya'ni list bu bu joyda 2000 ta 20000 ta ham o'qituvchi bo'lishi mumkin lekin siz bitta Excel ichida mana bu plyusni bossiz yonidagi ikkinchi list ochiladi mana list 1 bo'lib qoldi bu mana bunda ham a 1 bor bunda ham g 4 bor bunda yam ab bor bunda ham g 4 bor bu boshqa boshqa listlar bir biriga xalaqit bermaydi ya'ni siz yana bu yerda ham boshqatdan ishlayverasiz mana bu endi bunga sitrus meva narxlari sitrus meva narxlari mana ko'ryapsizmi qayta qayta listlarni ishlashingiz mumkin ho'p bu joyga yana list ochamanda ho'p talabalar haqida yana list ochaman ota ota onalar haqida ho'p yana plus plyusni ochaman ho'p oh, telefon do'konlari telefon do'konlari shu taqlid mana ko'ryapsiz qancha tablitsa kerak e, list kerak bo'lsa ochib ishlashingiz mumkin bu listlar soni ham juda ko'p bo'lishi mumkin masalan a bu juda ko'payib ketib qolsa hatto man mana bu o'tkazadigan joyi ham ochiladi hop -yep mana ochib ochib ketyapman qarang plyusdan tig'inmasdan mana mana bu chap o'ngga o'tkazadigan knopka paydo bo'ldi mana e, nechinchi list ekan oxiri yigirma birinchi list yigirma birinchi list mana e'tibor bering endi o'qituvchilar oyligiga qaytmoqchi bo'lsam mana shunday bittalab yurishim kerak mana e'tibor bering ancha vaqt ketadi bu yigirma bitta emas kerak bo'lsa yuzta list han bo'lishi mumkinda mana bu o'qituvchilaringizni endi har birini o'zi fanlari haqida ma'lumotlar bo'lsa fanlari jadvali nechi soat ishlashi qancha dars bergan yani shunaqa narsalar bo'lsa to'rt yuz uchun to'rt yuzta listi ham bo'lishi mumkin shu holatda siz mana buni ichidan har doim mana bunaqa qidirib qiynalib yurmaslik uchun mana bu strelka mishkani o'ng tomonini bossangiz mana aynan mana bu kitobni betlari listlari degan narsa paydo bo'lyapti exelda kнига deb bo'ladi kitob bo'lib mana bu har biri har bir betingiz listingiz bet bo'lib tushuniladi mana e'tibor bering yigirmanchi beh telefon do'konlari ota onalar haqida telefonlar haqida talabalar haqida yoki man o'qituvchilar daromadi sitrus meva narxlarii o'qituvchilar daromadini bir marta bosasiz mana o'qituvchilar daromadi ochiladi o'ng tomon sitrus meva narxlari bitta bosasiz ochiladi ko'rdinglarmi tezkor yurish uchun bu birinchi bonus tez ishlash uchun sizga darsnir oxirigacha emas shu vaqtgacha ko'rganim uchun hali o'rganadigan narsamiz juda ko'p hali grafik qismda boshlaymiz boshlaymizn e, ikkinchi bonusimni o'rgataman ikkinchi bonus e, sizga mana o'qituvchi daromadida qarang tayyor o'qituvchilar haqida ma'lumot kiritildi bu qaysidir maktabni jadvali masalan yettinchi maktabni o'qituvchilari endi siz uchinchi maktabni o'qituvchilari haqida ma'lumot kiritishingiz kerak e, bu narsani doim noldan yaratib chiqmasdan chunki e, nimaga noldan yaratmaslik kerak degani bunda tayyor formulalar bor hisoblaydigan yani. bunaqa formulali ustundan bir o'nta ham bo'lishi mumkin u formulani qayta qayta yozib chiqish ancha vaqtingizni oladi shuning uchun shu listni e, yana ko'paytirib olishingiz mumkin e, bu uchun qarang mana o'qituvchi daromad degan yozuvga cotroni bosib turasiz contl trl tugmasini kotrol deydi ko'pchilik o'zi asli controlni bosgan holda mana o'qituvchi daromadini mishkani chap bilan bosgan holda mana bundaq olasizda listni mana bu yoniga tashlab qo'yasiz o'qituvchi daromadi ikki degan list ochiladi bunga mana nomni o'zgartirishingiz mumkin yettinchi maktab desangiz bunga uchinchi maktab uchinchi maktab u yettinchi maktab o'qituvchilari hozircha bir xil ichidagi ma'lumot siz mana bularni o'zgartirib chiqishingiz mumkin yettinchi maktabni o'zgartirganingizda mana bu uchinchi maktabdagi listaga hech narsa o'zgarmaydi yettinchi maktabni bemalol o'zgartiraverasiz bu sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan ikkinchi bonusim edi endi sizlarga excelda grafik qismda o'rgataman ya'ni diagrammalar yasash sparklinelar va далее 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 sitrus uh, meva narxlari yangi ustunga o'taman yangi ma'lumot kiritishni boshlayman sababi endi diagramma uchun sonli ma'lumotlardan ko'proq foydalanishim kerak masalan Uh, sizlar diagramma yasayotgan vaqtinglarda doim shuni unutmanglarki uh, a 1 yacheykasi bo'sh qolsin agar a 1 ga ma'lumot kiritib qo'ysanglar diagrammalarda xatolik kelib chiqishi mumkin nima uchun degan savolga mana javob beraman ma'lumot kiritib bo'lganimdan keyin faqat ho'p birinchi meva banan ananas limon kiwi, sim. Xo'p, endi bu yilga nisbatan narxni o'sish kamayish suratida diagramma yasaymiz 2000 uh, endi b 2 b 1 dan mano kiritishni boshlayman A1 ga kiritmayman chunki 2017, 2018, tak. 2019, 2020, 2021, 2022. Xo'p, mana nima uchun a birga ma'lumot kiritmading desanglar bu joyga meva nomlari deymanmi yoki yillar deyman bunaqasiga ham bunaqasiga ham nimanidir anglatyapti ya'ni birinchi qatorni ham nomini berish kerak astun ham nomini berish kerak siz agar qog'oz bilan ishlaganingizda hamda o'rtasidan chizara dialga chizib turib tepasiga yillar pastiga meva nomlari deb qo'yardinglar shunaqa ishni murakkablashtirmaslik uchun bo'sh qoldiramiz bo'ldi meva e nomi va yillarligini hamma tushunib turibdi ho'p banan ikki ming o'n yettinchi yilda yigirma to'rt ming so'm bo'lgan ikki ming o'n sakkizinchi yil yigirma ikki ming bo'lgan bo'lsin ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma bir ming ikki ming yigirmanchi yil o'n to'qqiz ming o'n sakkiz ming banan nimaga narx tushyapti borgan sari e'tibor berayotgan bo'lsanglar chunki ancha bojlar kamayapti shekili 2020 yil narx 10 minggacha tushdi shuni to'g'irilab qo'yay chunki xalqimiz juda ishonuvchan xalq covid banandan chiqibdi degandan keyin hamma banan yemay qo'ydi narxlar o'n ming dajе ba'zi bir joylarda besh ming uch minggacha ham tushgan holatlar bo'lgan ekan bananni kilosi haqida gap ketyapti aanas o'ttiz besh ming hop o'ttiz sakkiz ming bu yerda aaa donasi haqida gap ketyapti o'ttiz to'rt ming o'ttiz olti ming qirq ikki ming qirq besh ming ho'p limonni kilosi haqida gaplashsak limon ham borgan sari arzonlayotgan mevalardan hisoblanadi sababi limonariyalar o'zimizda yetarlicha ko'payib boryapti yigirma ikki ming yigirma uch ming yigirma bir ming o'n sakkiz ming yigirma ming kilosi nechi pul endi kim biladi

haqiqatga asoslanishga harakat qilyapmanu lekin bu mevalarni haftada bir marta yeydigan odam emasman apelsin eng arzoni hal katta bemazasi haqida gaplashamiz apelsin qimmat unaqa deb haligi kichkina mandarin tushunb olmanglar yoki anai турецskiy apelsin haqida ham gap ketmayapti oddiy en eng bemaza eng arzon apelsin haqida gaplashamiz bu masalan o'n to'rt o'n to'rt ming bo'lgan bo'lsin o'n olti ming o'n yetti ming yigirma bir ming yigirma bir mana ma'lumot kiritib bo'lindi ma'lumot kiritib bo'lingandan keyin qaranglar Ha, bundan man, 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 diagramma yasab olish kerak endi sizlarga diagramma haqida tushuncha berib o'taman mana vstavka bo'limiga kirsanglar mana turli xil diagrammalar mana diagramma bu qismi bor alohida mana сводный diagramma. karti nima qilyapti bilmadim diagrammani ichida diagramma s karta ekan yoki mana turli xil mana o'suvchan, man ya'ni mana oquvchan diagrammalar yoki mana qism diagrammalar shu um, joyda qarang diagramma ikki xil bo'ladi vaqtga nisbatan o'sib kamayuvchi diagramma va dumaloq kalso yoki krugda ichida joylashgan qism diagrammalar siz qarang masalan farg'ona vodiysini aholisini diagrammasini qilayotgan bo'lsangiz dumaloq qismda uchga bo'lingan holatda andijon namangan farg'ona viloyatlarini aholilari ahol kelib chiqishi kerak shunda siz albatta qism diagrammani ishlating lekin vaqtga nisbatan ishlatayotganingizda qism diagramma dumaloq diagramma ishlatsangiz xatolik kelib chiqadi noto'g'ri diagramma quriladi bu o'sib kamayuvchi diagrammani vaqtga nisbatan ishlatasiz sizga oson yo'lini o'rgataman mana bu yerda рекомендуемый а degan joy bor diagrammi shu knopka sizga to'g'ri keladigan ma'lumotingizni eng to'g'ri chizib beradigan ma'noli логичный to'g'ri chiqadigan diagrammani o'zi tanlab beradi shuni ishlating agar tushunmasangiz mana a birdan g oltigacha kursorga belgilayman belgilab bergandan belgilaganimdan keyin uh, mana yerda mana рекомендуемый dgrammi bosaman mana eng to'g'ri keladigan diagramma shu ekan yoki bular e'tibor bering qism diagramma bermadi menga chunki qismga to'g'ri kelmaydi uh, bu birinchi diagrammani bosaman okey mana diagramma yasaladi mana sal uzoqlashtirsam diagramma yaxshiroq ko'rinadi нaзvанияsiga ikki marta bosib turib yozib qo'yaman tepasiga sitrus meva narxlari sitrus meva narxlari mana yozib qo'ydim bu diagrammani bosib turgan holatinglarda mana man, konstruktor bo'limi ochilib qolgan bo'ladi diagrammani konstruktori bu mana ranglarni o'zgartirish mumkin o'zingiz xohlagan ko'rinishga o'tkazishingiz mumkin mana narxlar yozilgan holat yoki hop mana hop bu holatda Oh, hammasi narxli bo'lib qoldi jua bir yoqimsiz bo'lib qoldi mayli mana mana bu sariq rang e, malla rang ya'ni ananas narxi ekan mana yilla, bu yillar bu narxlar o'sib kamayishi mana bu och ko'k rang mana o'n minggacha tushgan banan bo'ladi mana pastida mana yozilgan ko'rdinglar mana diagramma ancha yaxshi narsa siz boshqa narsalarni ham o'zgartirishingiz mumkin masalan изменения sveta diagrammani ranglari yoki ekspress ekspres maketdan juda zo'r ishlarni amalga oshirishingiz mumkin birinchi holati ikki uch mana bu holatlar qarang даже diagrammani ichida mana mana bu qarang mana farqlarigacha ko'rsatyapti go'zalliklar yoki mana tablitsani ichida berib ketsa ham bo'ladi diagrammani ichida tablitsаani berib ketsagiz ham bo'ladi sizga qancha go'zallik kerak qarang diagramma bu oddiy son ko'rinishidagi ma'lumotlarni go'zal grafik ko'rinishga o'tkazishdir e, bu narsa diagrammani yaxshi tomoni siz diagrammani si, ustiga bir marta bosgan holda ctrl s tugmasini bossanglar ctrl c ruschasi haqida gap ketyapti s emas ctrl c ni bosasiz kopi bo'ladi e, worddagi mustaqil ishingizga kurshingizga diplom ishingizga ctrl v bilan stavить qilib mana shu narsani wordga olishingiz mumkin yoki taqdimot poerpointda yoki canvada taqdimot yaratyapsiz taqdimotingizda prezentatsiyangizda ya'ni sonli ma'lumot kelsa shuni excelga oling grafigini yasang mana bunaqa juda go'zal ko'rinishga keltiring shuni ctrl c da bosing kopiy poer pointg o'ting control v qilib oling qilibolingmarhamat taqdimotingizda sonli odam og'zini ochib esnaydigan ma'lumotlaringiz o'z o'zidan odamni ko'zini quvnatadigan grafik ko'rinishga o'tadi va sizga katta foyda beradi deb o'ylayman bu meni shaxsiy fikrim sizni shaxsiy fikrlaringizni kommentda kutaman bu darsda komment komment deb juda ko'p gapirib yuboryapman bu uchun uzr so'rayman shu e. e, komment o'rniga endi de like degan so'zni ham ishlatishga harakat qilaman bo' faqat bir xil bo'lib qolyapti like va e, podpиsка tugmalarini ham bosinglar chunki ko'ryapsizlar video juda foydali bo'lyapti o'zim yaxshi bo'ldi maqtanmayman odam bir maqtansa to'xtash qiyin bo'lib qoladi telefon ham jiringlab qoldi uzr podpisка layk bosishni unutmanglar komment ham yozinglar fikrlashamiz sizlar bilan darsni davom etkazaman qarang diagramma qurish shunaqa qiyin emas ko'rdinglar ma diagrammani ustiga bir marta bosinglarda klaviaturanglarda delet tugmasi bor shuni bosib yuboringlar deetni bosaman diagramma o'chib ketadi diagramma siz yasashni o'rganib bo'ldingiz bundan xursandman men endi keyingi qismlarga o'tamiz ho'p sal yaqinlashtirib olaman ekranni endi sal exzelda juda ko'p narsa o'rgatishim mumkin lekin hozir zaryaдchиgim yonimda emas ekan notbuk zaryядhigi mana zaryadkam o'ttiz ikki foiz ha deb qarayapman shuning uchun tezlatishga harakat qilaman Uh, sparkline degan tushuncha bor mana hashbir kattaga sparkline deb yozaman sparkline sparkline ustuni yani sparkline degani nima uh, yangi excellarda bor eski exellarda sparkline bo'lmagan sparkline bu uh, diagrammani yacheykani ichida joylashuvi shunaqa yangi narsa chiqqan bu ham zo'r narsa stavka bo'limida bor mana sparkline qismi mana grafik instagram vigrish uh, gris vigrish prorish deyarli ishlatilmaydi gistogramaa instagram, -a. instagram -a grafik ishlatiladi grafik ko'proq chiroyliroq ho'p endi hahikkiga -ya qo'yaman mishkani hashikki yacheykasiga qo'ygan holda qarang mana bu b ikkidan g ikkigacha olaman b ikkidan g ikkigacha belgilab olaman e'tibor bering bananni narxlarini belgiladim lekin bananni o'zi yozuvini olmadim menga mana bu sonli qismlar kerak belgilab olganingizdan keyin stavka bo'limida mana grafik sparklineni grafikka bosasiz oynasi ochiladi endi mana bu hashkiga bir marta mishkani bosasiz mana formulasini oladi okey sparkline yasaldi okay. sparkline ham mana konstruktor ochiladi sparklinega ranglar berish har xil yoki mana maksimal tochkasini belgilab qo'yish minimal eng katta va eng past qismlari yoki mana har bitta tochkalari последний первый tochkalari qilib ko'rsatib qo'yishingiz mumkin nuqta bilan aynan ko'rinib turishi uchun siz shuni hammasiga bittalab chizib chiqmasdan mana bunday pastga tortib qo'ysangiz excelda hammasini sparkielar yaratiladi e'tibor bering mana o'n sakkiz mingga tushgan payti ekan mana bu o'n mingda tushib ketgan bu narsa ham excelda qarang mana bu yoqdagi ma'lumot o'zgarsa spark сразу o'zgaradi ya'ni mana o'n minglik narxda yo'q o'n ming emas so, o'ttiz ming bo'lganu deb bu yoqqa yozib qo'ysangiz mana so, pastda turgan mana o'ttiz mingda tepaga ko'tarilib ketadi o'n ming tushsa shu narsa pasayadi sparline shu ma'lumot a, a, diagramma яcheйка ichidagi diagramma ko'rdinglar buni ham qo'yish qiyin emas sizlarga yaxshilik ishlatasizlar degan u deb umid qilaman keyingi ishga o'taman ho'p katak rangini alishtirish римский formula vaqtlarda ayrish va tepa pastlar zakrepit qilishlarni o'rgatishim kerak ekan planim bo'yicha menda ham plan bor to'g'ri kelgan narsani o'rgatib ketmayapman endi qiladigan ishim qaranglar Ctrl H tugmasi bor control hashni bossanglar -hash bu wordda ham boradi. edi ofis hamma dasturlarda bor control hshni bossasiz mana zamini toynasi ochiladi bu sizga xatolik ketgan so'zlarni qidirib to'g'rilash uchun odatda ishlatiladi ko'pchilik shuning uchun ishlatadi men ham masalan nima uchun desanglar mana limonda ikkita na ketib qolgan bo'lsa mana contrl s contrl limon degan xato so'z juda ko'p joyda ishlanib ketib qolgan shu holatda siz control hashni bosgan holda mana tepaga nigtga xato variantini limon ikkitanaigi pastiga to'g'ri limon bitta niligini yozib заменить все mana o'n bitta joyda birdaniga hamma limon degan xato so'zlarni bir vaqtni o'zida to'g'irlab beradi o'zi shu uchun ishlatiladi lekin men sizlarda excelda ranglarni o'zgartirish uchun ham hozirgi oynani ishlatishni o'rgataman mana bu xato uchun mana bu limon ko'p yozgan limonlarni belgilang mana bundoq kursorga olib deletni bitta bossangiz hammasi birdaniga o'chib ketadi qaranglar Excelda ishlaydiganlar odatda ranglar bilan ko'p ishlashadi yacheykalarni bo'yash orqali Xo'p. Yani. endi yacheykalarni bo'yab chiqaman ya'ni men sonli ma'lumotlarni mana buni belgilaymanda общий kursorga olib главный bo'limida mana shrift turi shrift razmeri, kurs qo'yishlar bor-ku. shuni e, yonda mana kraska bankada sariq turibdi shu yerda mana yonidagi knopkani bosib hammasiga och yashil rang beraman endi qaysidir ma'lumotlarim ishonchsiz bo'lishi mumkin man bu o'n ming deganim bilan hamma joyda o'n ming bo'lmagan ba'zi joylar qimmatroq ba'zi joylari arzonroq shuning uchun buni och qizilga bo'yayman bu, bu ma'lumotim ham asosini topmagan bo'lishim mumkin ya'ni o'zim shubha qilaman shuning uchun mana qaytadan bir marta tekshirib ko'rishim kerak shuning uchun qizil qilib qo'yaman qolgan yashillar ishonchli bu ranglar juda ko'p joylarda ishlangan qizillar bo'lishi mumkin men hammasini tekshirib da. endi bir vaqtni o'zida birdaniga o'zgartirib qo'ymoqchiman bu uchun qarang boyagi control hh tugmasini bosib e, zamin oynasini ochaman mana bu limon degan so'zlarni tozalayman o'chiraman tepa past bo'sh tursin e, mana bu parametr degan tugmani bossam shu oyna kengayadi e. endi qarang shu joyda siz mana format degan knopkalar ochilib qoldi niytini formatini o'zini bosmayman bosmaymanamana chetidagi strelkani bosaman chizaman uch pastga qarab turibdi shuni bosib vibrat vibрat frm shuni bosamanda mana bu qizil yacheykani bitta bosib beraman mana qizil ab rangni obrazeц qilib oladi endi pastiga mana strelkani bosaman vibra acheki şey, yashilni bosaman qizilni yashilga o'zgartirish o'zgartirishсе ketdi mana yettita qizilni yashilga o'girib berdim yoki ranglardan qutulmoqchi bo'lsam tepaga mana shu uchburchakni bosaman yana vibrat h tepaga yashilni olib beraman endi pastda formati chetidagi uchburchakni bosib vibраt formatiz yacheykani bosib oq yacheykani olib beraman yashildan oqqa все o'ttizta yacheyka mana bir vaqtni o'zida rangi o'zgardi ho'p bu ham sizlarga eng kerakli kerakli excel funksiyalaridan biri kerak bo'ladi deb o'ylayman endi o'rgatadigan yana bir narsa rimskiy formula bor endi formulalarga ham ozgina qadam qo'yaylik masalan A, arab sonlari arab sonlari i birga yangi ustun hosil qilib olyapman kengaytiraman j birga rim sonlari masalan arab sonlari ikki ming qirq sakkiz o'n ikki o'n uch besh bir yuz ellik yetti to'rt yuz sakson olti mana shularni rim soniga o'zgartiradigan formulasini o'rgataman sizlarga endi j ikki kattaga mishkani qo'yaman teng belgisini qo'yaman chunki hisoblash bu ham formula ham tengdan keyin ruscha rim deb yozishim kerak chunki meni excelim in ruscha interfeysi shuning uchun ichidagi formula ruschada joylashgan agar siz excelni английский versiyasidan foydalanadigan bo'lsangiz inglizcha ko'pchilik ruscha bilmaydiganlar inglizcha biladiganlar inglizchasini ishlatadi men ruscham yaxshi bo'lgani uchun ruschasini ishlataman yaxshi tushunish uchun ho'p ruslar tilingizni ruschaga o'tkazib rim deb yozasizlar angliскийlar inglizcha da yozasizlar men mana tilimni ruschaga o'tkazib turib ruschada rim deb yozaman mana tagida mana rimskiy degan formulani topadi ba'zadan shuni ikki marta bossam mana rimskiy degan yozuv paydo bo'ladi qavs ochiladi shu joyda mana i ikkini ustiga bitta bosaman qavsni yopaman intera bosaman hisoblaydi shu joyda mana bu joyda i ikki ko'kda turgan ko'pchilik talabalarim ichida bo'ldi shuni chiqdida i ikki chiqmayapti menda dedi o'n ikki chiqyapti deb o'n ikki emas i ikki bol ittada bossanglar mana o'tkazib berdi man ikki ming qirq sakkiz rimda rim sonlari shunaqa bo'lar bo'larekan qolganlarini ham yozib chiqmaysizlar pastga tortasizlar mana sizlarga o'n uch rimda qanaqa bo'ladi besh bir yuz ellik yetti va to'rt yuz sakson olti siz mana bu yerda boshqa masalan to'qqiz yuz qirq to'qqiz yuz ellik ikkini ko'rmoqchi bo'lsangiz mana to'qqiz yuz ellik ikki unaqa bo'ladi yoki 314. Mana. shu taqlid in sonlarga o'tkazib mumkin mumkina sonlarni endi sanalarni ayirib kunni hisoblashni o'rgatasizlar. bu uchun ixtiyoriy pastdagi bitta d sakkizga bugungi bugungi sanani yozaman mana yani 26 bo'luv ya'ni slash yoki drop ruschada yigirma olti drob nol e, uch drob ikki ming yigirma e, ikki pastiga e'tibor bering e, boshqa yacheykaga o'tsam bu mana bunaqa prabelni yoki nuqtali bo'lib qolishi mumkin o'rtasi ya'ni buni sana deb qabul qilib oldi bo'luv belgisi sonni orasiga ishlatilgan sana deb qabul qilib olishga asos bo'ladi endi yani, tagidagi yacheykaga tug'ilgan kunimni kiritaman o'n uch drob nol uch drob 1992. Uh, yana ikkita yacheyka pastga tusha manda endi qarang hisoblash amalga oshiramiz teng uh, bugungi sanani ustiga bosaman d 8 ekan ya'ni d 8 ayrilgan uh, tug'ilgan kunim D9 ga bosaman d 8 ayrilgan d 9 ekan yani, tengdan keyin bittani bosaman marhamat meni 10970 kunim ekan Ek bugun. Excel bitta sirni ochaman sizlarga bu sir shundan iboratki excel bu murakkab va mukammal kalkulyator tushunarlimi bu sir edi sirni ochib yubordim sizlarga ya'ni nima uchun nima demoqchiman ko'pchilik kalkulyator degan juda sodda narsani tushuntiradi tushunadi kalkulyator sodda narsa emas kalkulyator bu hisoblash qurilmasi excelda siz hisoblashni to'g'ri yozaolasangiz sizga juda kuchli narsalarni hisoblab bera oladi kalkulyator yo'qmi marhamat egzani kirib hisoblashlarni amalga oshiring kalkulyatorgiz qilolmaydigan ishni qiladi bu mukammali bu juda yam mana qarang bugungi sanadan men tug'ilgan kunimni ayruvdim o'n ming to'qqiz yuz yetmishinchi kunimligini hisoblab berdi bu kalendardagi mana bu kunlarni sanab chiqdi kabisa yillarni inobatga oldi o'ttiz yoshli odamni necha kun yashaganini hisoblab berdi tushunarlimi soniya ketmadi bu ishni amalga oshirish uchun e, sizlar ham tug'ilgan kuninglarni kiritinglar e, o'zinglar mana men bilan ishlab o'tirganlar tug'ilgan kuninglarni kiritib bugungi sanani kiritib bugungi sanadan tug'ilgan kuningizni ayraysiz pastda bugun nechinchi kuningiz ekanligini hisoblab beradi bu narsa tug'ilgan kun misolida tushuntirganimiz sababi qiziq bo'lish uchun shunaqa qildim aslida buni juda ko'p foydali joylarga ishlatishilar mumkin masalan siz germaniyaga ketgan vaqtingizni kiritasiz qaytib kelgan vaqtigiz pastida marhamat ikkalasini ayiriysiz nechi kun germaniyada yurganingiz kelib chiqadi yoki ta'tilga chiqib ket masalan kanikulga ketdingiz uyingizga o'qishingiz tugadi institutda o'qishingiz va sentyabrda qaytib keldingiz ikkita sanani kiriting ayring nechi kun ta'tilda bo'lganingiz kelib chiqadi shunaqa sanaga oid hisob kitoblarni amalga oshirish shu taqlid amalga oshiriladi ho'p sizlarga o'rgatishim kerak bo'lgan ishlardan yana bitta asosiy ish qolibdi ma'lumotlarni ma'lumotlar joylashgan tepa ustun birinchi ustun va a ustun va birinchi qatori закрепить uh, qilib qo'yishni işte o'rgataman ya'ni telegramda pin qilib qo'y yozganimni deydiyu yozganini pin qilib qo'yishadi tepada turadi doim uh, bu narsa exzelda nima uchun kerak desanglar mana qarang bu yerda uh, to'rt yuzta meva bo'lsa uh, masalan uh, mana bu kivi haqidagi ma'lumot uh, beshinchi qatorda emas ma pastga tushganda mana yetmish uchinchi qatorda kelgan bo'lsin man, mana mana bunaqa holat kelib qoladi bilasizlarmi pastga pasga tushib ketyapmana yetmishni ko'ryapman kiwi haqida ma'lumot endi yani o'n sakkiz ming nechinchi yilligini bilmayapman yigirma ikki ming nechinchi yilligini bilmayapman tushunyapsizmi e, yoki e, bu yoqqa ketyapman mana mana shu holatda ishlayapmanda yigirma birinchi yilda man uchinchi qatorda nima meva qirq ikki ming bo'lgan yoki nima meva qirq besh ming bo'ldi yigirma ikkinchi yilda bilmayapman shularni oddiy qilib qo'yish orqali yechim topsa bo'ladi ya'ni a birga bosaman a bir yяaheykasiga bosib turib vid bo'limiga mana закрепить области tugmasi bor shuni bosib mana закрепить верхний strоkиi bossanglar ikkinchidagini mana a ustun e, birinchi qator pin bo'ladi pastga tushaman birinchi qator doim turaveradi mana kiviga kelsam ham kivi o'n o'n sakkizinchi yilda yigirma ming bo'lgan ekan yigirma birinchi yilda yigirma ikki ming bo'lgan ekan deb shuni bilib olishim mumkin bu narsani olib tashlash uchun mana a birga bosib закрепить области birinchida снять закрепление областиi bosasizlar pin bo'lgan joy olib tashlanadi olib tashlaniladi endi yana a abirga bosgan holda закрепить mana закрепить первый о bossam austun pin bo'ladi ya'ni bu yoqqa qancha o'tsam ham austun turaveradi mana banan ikki ming yigirmanchi yildagi mana o'n sakkiz ming bananga tegishli ekan yigirma ming limonga tegishli ekan deb bilib turaman bu yil mana ellik yillik bo'lsa ham bu yoqqa o'tganim sari baribir av turaveradi ho'p yo'qotish uchun vitdan bosaman mana yo'q bo'ladi endi sizlarga darsni haqiqatdan oxirigacha ko'rganinglar uchun endi juda go'zal bonuslar o'rgataman hamma e'tibor bilan o'tirsin Uh, endi excelda noldan o'rganib chiqdinglar shu bonus jarayonida oxirigacha o'rganganinglarga ishonchinglar komil bo'ladi hali bonuslarni ham oxirigacha ko'ringlar eng yani, qiziq joyi kulminatsiyaga endi yetib keldik kulminatsiyaga yetib kelganlar kommentga kulminatsiyagacha ko'rdim men deb yozib qo'yinglar chunki bilay nechi kishi kulminatsiyaga yetib kelganlarini uh, endi qarang juda ko'p ma'lumotlar bilan bo'lishingiz mumkin chunki siz exel en juda yaxshi bilasiz bu uchun mana sizlar qulaylik yaratish uchun mana bu yacheykani o'rtaroq qismga qo'ying iloji boricha markazroqqa mana men g to'qqizga qo'ydim shu joyga qo'ygandan keyin vid bo'limida mana razdelit tugmasi bor razdelitni bosaman ekran to'rt qismga bo'linadi ya'ni endi to'rtta oynada ishlasa işte, bo'ladi degan bu mana qarang tepa qismdan tushib ketishim mumkin qancha pastga pastda mana yetmishinchi qator bilan kivi bilan ishlaydi pastda lekin mana pastda ham tepaga chiqib olishi mumkin ko'ryapsizmi yoki bu qismda u ketishi mumkin qaysidir ustungacha mana n ustunda ishlashim mumkin ho bu ustunda s ustunda ishlashim mumkin shu taqlid mana ko'ryapsizmi istalgan qismda ishlab yurishi mumkin lekin shuni unutmanglar ekran to'rtga bo'lingan bilan bitta ma'lumotni to'rt xil joydan ko'ryapmiz lekin bitta faylda şey ishlayapmiz m na ikkala qismda ham mana yigirma to'rt ming narxni pastdagi qismini yigirma bir mingga o'zgartirsam mana hamma to'rt oyi kran ham yigirma bir mingga o'zgaradi bitta faylni to'rt joydan ko'rish bu bitta faylni to'rtga bo'lish emas shu joyda adashmang orqaga qaytish uchun mana razdel tugmasini bosasizlar qayta to'rtta ekran qilish uchun rаздel bosasiz bo'linadi buni nima uchun ishlatishlar mumkin masalan besh yuz qatorli ma'lumot ishlatayotganingizda besh yuzinchi qatordagilarni tepaga ko'chirmoqchi bo'lsangiz mana pastda besh yuzga tushib olasizda tepada birda turaverasiz besh yuzdan tepaga sekin ko'chiraverasiz shunaqa ishlarni amalga oshirishlar uchun sizlarga qulaylik endi ikkinchi bonusim o'rgatadigan bu oddiy narsa lekin ko'pchilik le bilmaydi mana bu bananni e, yo masalan apelsinni tурецskiy deb yozish kerak apelsin tagidagi qator ikkinchi qatorga турецkiy deb yozishim kerak lekin mana wordda interda tushsam a yettiga inter a sakkizga tushib ketib qoladi shuni ikki qator qilib yozish uchun sizlar alt interni bosasizlar alt plyus inter hop турецкий deb yozgandan keyin boshqacha ekan bir marta bosib bosoman a olti mana ikki qatorli bo'ldi ya'ni bitta yacheykani ichiga ikki uch qator narsa yozishni o'rgatyapman bu uchun mana shu yozuvni oxiriga qo'yib alt interni bosasiz alt plyus inter keyin tushadi bu ikkinchi bonus endi 3-chi eng zo'r bonus ya'ni sizlar exceldi oxirigacha oh, o'rganishinglar o'rgatadigan bonus mana bittada oxirigacha oh, o'rgatib o'rgataman savol qo'yamiz birinchi excelni oxiri oh bormi degan ya'ni bu mana bu tushib ketaversmana tushaveradi shu nechinchi qatorda tugaydi tugadi exel uch yuzinchi qatorga to'rt yuzga keldi ga. Mana tushib ketaverasiz shu tugaydimi excelni oxiri bormi yoki mana bu ustun bu tarafga qarab ketaverasiz shu joyda excelni oxiri bor deydiganlar savol qo'yyapman m exelni oxiri bor deydiganlar oxirgi ustun oxirgi qatorni yozinglar kommentga faqat честный bo'lsin men javobni aytaman javobni ko'rgandan keyin yozmanglar o'zinglar hozir yozinglar fikringlarni videoni pauzaga qo'yib oxiri yo'q deydiganlar davom etaverad deydigan oxiri yo'q deb yozib qo'ysin men sizlarga oxirini o'rgataman videoni pauzaga qo'ying kommentga yozing fikringizni hop men javob berishni boshladim excelda oxiri bormi ha excelda oxiri bor oxirini ko'rsataman sizlarga mana excelni oxiri bu mana bir million qirq sakkiz ming besh yuz yetmish oltinchi qator eng oxirgi qator ekan ix fd ustuni eng oxirgi ustun ekan ik fd ustuni ham bu uh, a harflari uh, bir xonalik alfabit tugab ikki xonalikka o'tib ikki xonali ham tugab uch xonalikd ha endi bunga qanaqa qilib keldim men qarang bu uh, oxirini ko'rish uchun control tugmasini bosib turasiz bitta chap uh, qo'lingizda control tugmasini bosib turing uh, klaviaturadagi strelkadan pastki strelkani ikki uch marta bosing ikki uch marta tez bossangiz man eng en oxirgi qatorga tushasiz oxirgi ustunga borish uchun controlni bosib turgan holda o'ng strelkani ikki uch marta tez bosing ikki uch marta oxirgi ustun orqaga qaytish uchun yana contol bilan chap tomon contror bilan tepa strelka ikki uc marta bosdilar mana boshiga qaytdilar hop oh. endi men sizlarga boshida bergan va'damni bajardim mana excelni oxirigacha o'rgatdim oxirgi qator oxirgi ustunigacha bilasizlar endi exelni shu bilan darsni de yakunlasam ham da. e, bo'ladi menimcha ko'p ma'lumot berdim e, yani, e, yana nimalarnidir o'rganmoqchi bo'lsanglar fikringlarni yozinglar yana yangi video dars qilishga harakat qilaman e, men o'zim yaxshi biladigan exceldagi qismlar shulardan iborat yana nimalardir qolib ketgan bo'lsa uzr so'rayman bunga men sababchi emasman sababi mana bu be, zaryadimni o'n olti foiz qolganligi hozir videoni yakunlamasam zaryadim o'chib qolib сохранить bo'lishga ham ulgurmay qoladi zaryadchigim yonimda emas sizlarni videoda oxirigacha ko'rganlarga kattakon rahmat sog' salomat bo'linglar charchamanglar kanalda qolinglar sizlarga yangidan yangi dasturlar haqida yangi video darslar chiqarishga harakat qilib boraman sog' salomat bo'linglar hammanglarga omad tilab qolaman charchamanglar